Sürpriz loyihasi ijodkorlari farzandlar bilan onani o'rtasidagi mehrlarga albatta ko'prik bo'lish maqsadida shunchalik tarbiya qilib, katta qilib qo'yganlarga albatta o'zlarini arzimas kamtarona rahmatlarini bizlar orqali albatta yetkazayotgandan boshimiz osmonga yetdi. Yana bir galdagi baxtli xonadonga farzandlari nomidan bugungi baxtli albatta otajonimizni shukrona kunlari bilan muborak o'tadamiz. Musofir yurtlarda yurgan o'g'illari, yonlarda yurgan o'g'illar albatta hamma-hammalari nomlaridan bugungi shaxs otajonimizga albatta o'zimiz tayinlangan sovg'alarimizni topshiramiz. Musofir yurtlarda yurgan akalarimiz, o'g'illarimiz o'zlarini ehtiyot qilishsin. Albatta Pop tumanining Yakka tumani shaharchasidamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, xonadonga tashrif buyuramiz. Qaddi tik bir qoyaman dadamni soyasida, men badavlat bo'laman dadamni soyasida. Qaddi tik bir qoyaman dadamni soyasida, men badavlat bo'laman dadamni soyasida. Sizlardan ro'zvorim kamlari bitmaydi sira. Yolg'iz Parvardigor sendan o'tinchim, men uyga qaytguncha otamni asra, men uyga qaytguncha onamni asra. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal, g'amlarim kamlarim bo'lsa butun hal, dunyoni bir chetga qo'yib eng avval onamni, otamni eng baxtli inson qilaman. Onamni, otamni, onajonimni poylari jannatim mehribonimni yil bo'yi yelkamga opichlab olib, inshaalloh dadam bilan birga hajlarga olib boraman. Bu dunyoda topganim nima arzimaydi o'zingizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat sizni aytgan so'zingizdan dada. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada, baxtimizga bor bo'ling dada. G'ururimsiz, ishonganimsiz Sanavorxon onajoni uchun sog' bo'ling dada. Bitta qarsa ilohim dunyo turguncha diring. Qarang qanaqa baxtli insonsiz, farzandlaringiz sizni ko'nglingizni ko'tarishi, sizni xursand qilishi, mana shunday chiroyli o'zlarini arzimas rahmatlarini aytish maqsadida biz loyihamizni bugun xonadoningizga tashrif buyurdik. Albatta mana shu arzimas sovg'alarni kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Farzandlaringizni baxtiga sipo bo'ling. Har bir farzand borki otasini, onasini duosini olgingiz keladi, o'g'illaringiz bitta duo qiling. Bugun chetda o'zlarda yurgan bola chaqamizni hurmati mana araqa shunchalik araqa qilgan ekan, shu kunlarga biz ham yetkazsin, ular baxtida tinchlik omonlik bo'lsin, omonligimizni kishilikni rivojlantirib vatan baxtli bir bola chaqamizni tashlaymiz. Kutmaganmidi syurpriz, aytishmaganmidi, umrlaringiz uzoq bo'lsin, sog' salomat yuringlar. Uzoq safarda yurgan bolam ham sog' bo'lishsin, baxtimizga sog' salomat yurishsin. Xo'jayinim ham hammamizga bosh bo'lib yurishsinlar. Sog' bo'lishsin. Mehringizdan yaxshilab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyodagi tabarruk inson dadajon, sizni yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho, dadajon sizni juda ham yaxshi ko'raman. Akajon o'ting, tabriklab qo'ying, dada sizni yaxshi ko'raman deb. Akalaringizni omadlar ularni hurmatini qo'ygin joyiga, bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga.
Koyma mehir malı dünyaya, uğraz tanıkan kolunun kılı. Pakça uysan nasip kılmayan mayan ağırsın. Balayın bağırda uçup yürüsen, güldüzlerini uçup yürüsen. Qancha o'ynab tursa yarashurar. Baxt davlat boshimdagi tochki alanga yangrar dil xiroch. Farishtadek yoyib qir quloch davralarda o'ynasin otam. Ki büyüden ken keler şu vaklaki onan bilen bir yerliğinde Hacı libaslarda, bana şu darvazalardan Hacı ata, Hacı ona ünvanlar geçsin sana kokuyayım. Ana şu baktığı küller izleyen yuvanızdan kısmat izi kılıçlar kısın. Bir yerliğinde kuşakarılar, farzatlar, nabiler, kirliler de elbette rahatını körü yürüyüş her daim nasılsın. Kardeşim.